obod qishloq va obod mahalla dasturi bo'yicha Usmonov Alisher Burxonovich menga bir taklif qildilarki, agar siz ruxsat bersangiz, o'rtoq prezident, men shu 50 million dollarni obod qishloq bo'yicha Namangan viloyatiga bersam va siz qanday shuni qabul qilasiz? Men aytdimki, bu pullarni obod qishloq bo'yicha har bir rayonga 20-25 milliard so'mdan biz tarqatmoqchimiz. Bu pullar ochig'ini aytsam, Toshkentga tushdi. U va'da emas, naqd pulda yuvordi. Biz mundaqa vatandoshlarimiz bilan g'ururlanishimiz kerak. Men taklif qildim, Namangan shahrida noyob loyiha sifatida xalqaro biznes markazi va zamonaviy biznesni o'rgatadigan maktab Usmonov Alisher Burxonov nomi bilan tadbirkorlik deyapmiz. U hamma ham tadbirkor bo'lavermaydi, uni o'qitish kerak, sir-atvori bo'lish kerak. Namanganda tug'ilib, shunday dunyoda taniqli tadbirkor bo'lish bu Namangan havosi, Namanganda suvi, Namanganda xalqini katta ehtiromi va mehnatining natijasi bo'lsa kerak. Shu Namanganda yoshlarini tarbiya qilsangiz, Namangan xalqiga butun umr zamin va esdalik bo'ladi. Ana shu xalqaro biznes markazi, zamonaviy umumta'lim maktabi Danaydagi mana shu zamonaviy bir sanatoriya barpo etishga ham qaror qabul qildik.